Agarda ishingizni yaxshi ko'rsangiz, unda siz kuchni ishingizdan olishingiz kerak. Mana masalan men ishimdan kuch olaman. Ya'ni men qilgan ishimdan zavqlanaman, mazza qilaman. Shunday ekan, agarda siz ishingizni yaxshi ko'rsangiz, unda qilgan ishingizdan zavqlanishni o'rganing. Mazza qilishni o'rganing. Buning uchun o'zingizni rag'batlantirishdan boshlang, hech bo'lmaganda. Sen bu vazifani bajarding, malades, sen g'olibsan. Sen uddalading deb o'zingizga doim motivatsion so'zlar aytib boring. Sen buni bugun ajoyib tarzda bajarding. Keyingi safar bundan ham ajoyib tarzda bajarasan, chunki tajribang ko'proq bo'ladi. Sen malades'san, sen uddalading degan rag'batlantirish so'zlarini o'zingizga aytib yuring. Bu sizga motivatsiya beradi. Shunda motivatsiya orqali sizni yana ham energiyangiz ortib boradi. Undan tashqari, energiya ko'payish uchun yana qilayotgan ishingizni pozitiv yakunini tasavvur qiling. Ya'ni yaxshilik bilan pozitiv tomonga, foydali tomonga yakunlanganini tasavvur qiling. Shunda ichki motivatsiyangiz ko'tarilib, bu ishni tezroq tugatishga harakat qilishingizga yordam beradi.